Xalqaro yetimlar kuni faoliyatiga Uyg'ur farzandlari qatnashdi. Har yili Ramazonning 15-chi kuni elib berilgan Xalqaro yetimlar kuni faoliyatiga Uyg'ur farzandlari qatnashdi. Mazkur faoliyat 28 may boshlangan bo'lib, faoliyatni IHH insoniy yordam vaqfi bilan Esanlar noyisi tashkillab sohibxonlik qildi. Faoliyat 5 kun davom qilgan bo'lib, 6 ayning 1-chi kuni oxirlashdi. Faoliyatga Azerbayjon, Afg'oniston, Armaniston, Checheniston, Qirg'iziston, Bosniya, Livan, Nigeriya, Pokiston qatorliq 11 davlatning har biridan 3 farzand bir mas'ul bo'lib 4 kishi qatnashdi. Sharq Turkiston farzandlariga vakolatan Sharq Turkiston Nuzugum oila va kultur jamiyatining tashkillashi bilan Oisha xonim bilan 3 farzandimiz qatnashdi. Faoliyat boshlanishdan burun bolalarga bir yurishdan kiyim hadiya qilindi. Faoliyat Bayrampasha Yulduz Texnik Universiteti, IHH insoniy yordam vaqfi, Dengiz Bo'g'izi, Sultan G'azi kent o'rmonligi qatorliq o'rinlarda elib berildi. Faoliyat davomida farzandlarimiz Sharq Turkiston bayrog'i va kimligini haqiqiy namoyon qildi. Faoliyatda bolalarga mos keladigan har xil turdagi an'anaviy o'yinlar hamda bolalarning tan sog'lomligi va zihni quvvatini oshiradigan faoliyatlar o'rinlashtirildi. Xitoyning ziyonkashlikka uchragan farzandlarga yordam qilindi. 30 may Qozoq xabar to'ri bergan xabarda bildirilishicha, Germaniyaning Myunxen shahrida ota-onalari Xitoy rejimining ziyonkashlikka uchragan Qozoq farzandlariga hadiya tarqatildi. Faoliyatni Otyurt jamiyatining Yevropa shobasi tashkillagan bo'lib, faoliyatga Xitoy rejimining Sharq Turkistonda elib berayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatining ziyonkashligidan qochib, Qozog'iston va Germaniyaga berib o'rinlashgan oila va farzandlar qatnashdi. Faoliyat sorundagi ustalga Xitoy rejimi tomonidan turlik tuhmatlar bilan 10 yil, 18 yil, 15 yil va 24 yil hukm qilingan kishilarning surati, ismi, kesilgan vaqti tushirilgan taxtaylar tizilib, Xitoy rejimining Sharq Turkistonda elib berayotgan yo'lsizliklari ko'rgazma qilindi. Faoliyatda Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvoli tanishtirildi. Otyurt jamiyatining Yevropadagi vakili Umurxon Oltin apandi farzandlarga Ramazon mazgilida yig'ilgan zakot va sadaqa fitrlarini tarqitib berdi. Istanbuldagi 273 yillik tarixga ega Qashqar jamiyati qaytadan ochildi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoy Uyg'urlarning diniy erkinligiga cheklama qo'yib, masjid, jami va ibodat o'rinlarini taqovatgan bugungi kunda Istanbulning Ayyub rayoniga joylashgan 273 yillik tarixga ega Qashqar jamiyati Istanbul shaharlik hukumat tomonidan qaytadan remont qilindi va 25 may juma kuni ochilish marosimi o'tkazilib, rasmiy ochildi. Istanbulning Ayyub rayoniga joylashgan Qashqar takkisi nomidagi bu o'rin bir masjid va xonaqodan tarkib topgan 2000 kvadrat metrlik bir joy bo'lib, bu o'rin bir qancha yildan buyon Istanbul shaharlik hukumat tomonidan qayta remontga berilgan edi. Bu joyning remont qilish ishlari 4 yilda tamomlangan bo'lib, jami 3 million 448 ming turk lirasi chiqim qilingan. Qashqar jamiyati yonida mazkur jamiyani qurgan marhum diniy olim Abdulla apandi Qashqari va uning shogirdi Qashqari Murtaza apandilarning mazarlari bo'lib, bu mazarlarmi qaytadan remont qilingan. Turkiyaning mashhur mutafakkiri Najib Fozil qissa ko'rakning ayni vaqtda Qashqar takkisida ilm tahsil qilganligi va uning mazarining mushu o'ringa joylashganligi ma'lum. Qashqar takkisining ochilish marosimida Najib Fozil qissa ko'rakning mazar beshida duolar o'qildi. Michael Clark Beijingning lagerdagi tutqunlarning Uyg'urlarga xos alohidaliklarini yo'qotishni maqsad qilganligini bildirdi. Xitoyning Sharq Turkistonda keng ko'lamlik tarbiyalash lagerlarini qurib, 3 milliondan ko'proq Uyg'urni bu lagerlarga qamishi, uning bu lagerlarda qattiq bexatarlik tadbirlarini o'rnatib, tutqunlarning tashqi dunyo bilan bo'lgan aloqasini butunlay uzib tashlashi xalqaroning diqqatini qo'zg'ab, Xitoyning maqsadiga savol qo'yilib kelgan edi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, yaqinda germaniyalik tadqiqotchi Adrian Zenizning bu haqda e'lon qilgan dokumenti Xitoyning bu lagerlarni qurishdagi maqsadiga qarata texamo jiddiy savollarning qo'yilishiga sabab bo'ldi. Yaqinda avstraliyalik tadqiqotchi Michael Clark lagerlar haqida maqola e'lon qilib, Xitoyning bu lagerlarni qurib, Uyg'urlarni keng ko'lamli qamashdagi maqsadini analiz qilgan. Michael Clark 26 may kuni Avstraliya Lowy institutining to'g'rida e'lon qilingan maqolasida Xitoyning maqsadi haqida to'xtalib, Xinjiangdagi zamonaviy lagerlar Beijingning maqsadining tutqunlarning til, din, madaniyat degandek jihatlardagi musulmon turkiy xalq Uyg'urlarga xos alohidaliklarini yo'qotib,
Ахырды уларны аталмыш нормал хаятка кайтырып келиш, бу аркылык мәзкур районның бүтүнлешчиге тосалгы деп каралган амилларны элеп ташлашта кылыды дийилген. Майкл Кларк макалысында Шарқ Түркістандагы лагерлар Сталиннең террорлык дәврәдәге совет гулагларын ва нацистларның йыгывелиш лагерларын әсилтидиганлыгын әскәртеп, совет гулагларга сан төшүрүп берилдиганлыгы, нацист лагерларының ирикне асас кылдыганлыгын билдирген. Lekin u yana bu xil tarixiy selishtirmalarning ko'p uchraydiganligini, Xitoyning Sharq Turkistonda nima uchun keng ko'lamlik bosturish elib boradiganligi va qanday maqsadni amalga oshirmoqchi bo'layotganligini tushunish uchun Xitoyning Sharq Turkistondagi siyosatining tarixiga qarash kerakligini ta'kidlagan. G'azza mujohidlari Isroilning hujumiga qarshi tayyor ekanligini bildirdi. 30 may Qirim agentligi bergan xabarda bildirilishicha, G'azzadagi falastinlik qurolliq guruhlar Isroilning G'azzaga qiladigan hujumlariga qarshi tayyor holatda ekanligini bildirdi. Izziddin al-Qassam qurolliq atirti bilan Islomiy jihat harakati va Quddus qurolliq guruhini o'z ichiga olgan 15 falastinlik guruhga o'rtaq bayonot e'lon qilib, Isroilning G'azzaga qiladigan har qanday hujumiga qarshi tayyor holatda ekanliklarini, bombardimonga bombardimon bilan javob qaytaradiganligini, urush qoidalari va tangponligini Düşman tərəf özünü belgiləyidigan çağlar kəlməski ketkənligini bildirdi. Bayanat yana özlərinin İsrailiyə şəhərlərinə qılğan hücumlarının İsrailiyə armiyasının tinç namayiş ötkizgən Palestin xalqiga qarşı sadır qılğan cinayətlərə və hərbi bazlardakı inqilabçılara qılğan hücumlara verilgən cavab ikənligini təkidlədi.